Murtajon, qachon men ham bir senga o'xshab mashina olaman? Olasan. Agar pulni qaynab chiqadigan joyini topsang, albatta bunaqa mashina bo'ladi. Bunaqa mashina tugul, xohlagan narsani olishing mumkin. Voy voy, namuncha dahshat. Qachon olding? Yaqinda yo'q edi-yu. Kecha oldim. Puli ham qimmatda. Ha, qimmat. Voy, rasa ham senga havasim kelyapti. Mazaya. O'zim uchun pul sarf-xarajat qilishni o'rgandim. O'zimni qadrlashni o'rgandim. Axir bu hayotda bir marta yashaymiz-ku, to'g'rimi? Menga qara. Sen ham eringga, senga ham mana shunaqa chiroyli taqimchalar olib bersin. Mana bunaqa eski taqimchalardan ko'ra tilla taqqaning boshqa chiroymi? Tavba qildim. A bittiga olib berardim. O'zi oddiy bir kirakash taksist bo'lsa topganini ham o'zi shu kunlarda faqat o'rtoqlari bilan choyxona maishatga sarflayapti. Ro'zg'orga bir so'm olib kirmaydi. Yaxshiyam shu ishim bor. Bo'lmasa bular hammasi ochidan o'lib ketardi, ishoning. Shunchun ham ikkinchi marta erga tegmadim. O'zimni qadrlashni o'rgandim. O'zimni sevishni o'rgandim. Yaxshi yashashni o'rgandim. Shu erga tegib nima ko'ryapman? Qara yurishimmi? Bir ham ikki bo'lmay. Ba'zi bir ayollarga rosa havasim keladi. Mana shunaqa issiq kunlarda massa qilib chet ellarda dam olib yuradi. Hamma yog'i tilla taqinchoq. Qachon menda ham shunaqasi bo'lar ekan. Menga qara, eringni chet elga jo'natmoqchimi-di? Lekin bu ketsa ham bitta ish topa olishiga ishonmayman. O'sha yerga ham borib hali ko'rasan. Qarzga botib keladi. Bitta ish topa olmaydi-yu o'zi. Agar eringni chet elga jo'natsang, senga ajoyib taklifim bor. Qanaqa taklif? O'tgan safar aytgan gapingman. Bilasan, erli ayolman. Keyin farzandim ham bor. Ani qo'ni qo'shnilarimiz eshitsa sharmanda bo'laman-ku. Menga qara, namuncha nosi qilasan, qiz bo'lamasan-ku. Baribir hamda. Ering chet elga ketadi. Bolalaring hali yosh, hech narsani tushunmaydi. Men o'zim yo'lini topaman. Odamda ham o'zim topaman. Sen esa pulni tagida qolasan. Mayli, bo'lmasam erim chet elga ketaversin-chi. Bir gap bo'lar. Mayli, o'ylab ko'r. Xo'jayinimiz kelguncha kofe ichib, shu suhbatni davom ettirmaymizmi? Mayli, yur, ana yerda qahvaxona bor ekan. Gaplasharmiz. Yur, yur. Bo'ldi. Nozim. Davron. Qalaysan? Yaxshimisan? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Ha? Xotini tashlab ketgan odamga o'xshab siqilib o'tiribsan. Endi ko'rib turgan eding. Shu ish ham jonga tegdi o'zi. Menga qara. Unaqa dema. Bu ishlar hech qachon tugamaydi. Undan ko'ra yur. Kelamiz, mazza qilib o'tiramiz. Nima deding? Biror sabab bormi o'zi? Sabab ham topamiz-da. Bilmasam. Nega o'ylanasan, Davron? O'zi shusiz ham yaqinda chet elga ishlashga ketasan. O'sha yerda toparsan shu pulingni. Menga qara. Shu bilan qachon o'tiramiz, ha? Chet elga ketsang, bu yerda yillab qolib ketsang. Kechini oldim bir o'tiraylik. Azgina-azgina olaylik. Ha? Jonallarim bo'ladi. Bono degan bir tanishim bor. Chaqiraman. Birorta dugonasini ham olib kelar. Nima deysan? Erisam. Obbo, nima bo'lsa erisam, erisam. A bo'pti. Bo'pti. Mayli. Ko'ndirding. Menga qara. Ikkita mashinada borishimiz shart emas. Seni shu yerda qolaversin. Meni mashinamda boramiz.
Asmonamız namus. Asmonamız olmuş. Vay. Vay bolam. Vay bolam. Vay Davron, bu nima ahvol? Bu nima yurish? Yana ichdingmi bolam? Oy. Ozgina ichdim, ko'pmas oy. Vay bolam, nega bunaqa qilasan? Onangni o'ylamaysanmi? Shu ahvolda yana mashinani ham haydab keldingmi? Yo'q. Taksida keldim oy. Vay bolam. Mashina minmadim. Oy bola canım. Oy buldu. Yaş bola da tegi vermey. Uxlayım ben çarşıya geldim. Oy bola. İhtiyat bol, ihtiyat bol. Ah, Ramzan. Ah, bola ma. Namunca onayını taşmışke koymasın. Seni ne orzu umutladı katta qilgan edim. Essiz senden kutganlarim. Menga qaray. Bu nima ahvol? A? Shunaqa ham ichadim odam degan. Aroqni hididan sasib ketibsiz-u. O'ylab gapir. Ammo gapingni eshityapman. Ishtiz ishti bering. Xuddi hamma narsani qoyillatib qo'ygandek gapirasiz. Topganingizga ichaverasiz, ichaverasiz. Endi sizga umuman gapirmayman. O'zi gapirishda ham foydasi yo'q, siz odam bo'lmaysiz. Bonuning gapi to'g'ri. Bu na oila baqoladi, na irlik qila oladi. Essiz yoshligim. Bolamni deb shu odamga ko'nishga majburman. Yo'qsa o'zim bilardim. Jinursin shu hayotimni. Tezroq ishlagani daf bo'lsa edi chet elga. O'zimni bono aytgan ishda sinab ko'rardim. Bu meni umrimni quritishdan boshqaga yaramaydiganga o'xshaydi. Maktabda yaxshi o'qiyapsan bolam? Ha. Uchmayapsanmi? Yo'q, faqat 5 olaman. Voy, o'zim o'rgilay baraka. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'g'lim, sen yaxshimisan? Ha, yaxshi dada. Voy, tinchlikmi? Kayfiyatingiz yo'q, xafa ko'rinasiz. Tinchlik emas. Sen bola nega aytganmi qilmaysan? Nega ichma deganimga qaramasdan o'sha zahri qotilni yana ichyapsan? Rahmatli dadangni mana shu aroq yedi-ku. Senga saboq bo'lmadimi shu narsa? Darrov esingdan chiqardingmi? Hammasi unut bo'ldimi? Choyni ich bo'ldingmi o'g'lim? Ha, ich bo'ldim. Xonaga kirib darsingni qil. Xo'p bo'ladi dada. Onendan uyalmagan, o'zingcha o'g'lingdan uyalding-da hozir? Oyi, men ham o'ynab yurganim yo'q-ku.
Ay endi her günü içmesem, 3-4 günde bir içsem ne kıptı ayı? O da şu sızam, 3-4 günde çetelik işle gene getemez. O da şu yeri iplam yapsan, uyanı kanak kıp ipliysem. Uyakı borgeninden keynem içip kuçuladı dumalep masmobi otasam. Bu oldu ayı, yaş bulamazsın ki ayı. İr taraftan asabımı bozmayın. Ayı ne kılasın şu gaplarını kayta kayta yapıyorum. Bu dünyada bitti man uzun içmeyim ki. Yaş bulamazsın ki ayı. Aman bu geplerini yapırsam senge yakışı bulsun deyip yapır yapman. Canım açışkenliden yapır yapman böyle. Lekin ki senge yapırgenin umuman faydası yok eken. Bilgenini kıl. Ayı. Qalasan? Yaxshimisan? Balosan? Qatta alintirding bir pasta. Kechagi aytgan ishimdan-da. Aha, yo'g'e. Qalasan? Chekka emasmi? Haligi agar sen ham rozi bo'lsang, ularchi bir kechaga shunaqa ko'p pul to'lashadi. Yo'g'e. Odamlarchi bizani ana oddiy ishxonadan pul topadi deb o'ylashadi. Biz esa mana bunaqa joylardan pul topardik. Haliga men ham sen taklifingni o'ylab ko'rdim. Xo'sh, erim hademay ketadi. Unda men zo'r insonlarni topaman. Birgalikda ko'proq pul ishlab topamiz, xo'p? Qani, endi yur o'sha qurumsoq ishxonamizga. Ketdik. Hamma narsani soldingmi? Ha, hamma qishki kiyimlaringizni ham soldim. Aytishlaricha u yerda yoz kunlari ham sovuq bo'lar ekan. Bo'l. Xotiram, men qara, xudo xolasa bir yilda qaytaman. Pul jo'natib turaman. Oyim bilan o'g'limga tejab ishlatib, yaxshilab qarab o'tiring, bo'ptimi? Siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p, menda xotiram. Davron, o'g'lim. Labbay oyi. Oy bola jonim. Ish qilib esanamon borib kelgan. Xotiramang. Uyolida ichib yurmagin, xo'pmi? Topganlaringni hammasini tejab avaylagin. Xo'p, oy. Qani? Oppa. Oyingiz bilan o'zi qiynamang, xo'p? Xo'p. Yaxshi o'qing bo'ptimi? Xo'p. Mayli dadajon, yaxshi borib keling. Voy, aylanib. Yaxshi borib keling. Voy. Voy, bir duo qiling endi. Qani, ilohi omin. Omin. Sog' salomat borib kelgan safarlaring bexatar bo'lsin. Ilohim Xudoyim hammani qatorida seni ham omadingni bersin bolajon. Bo'pti, ehtiyot bo'lib, xotira olmanglar mendan, bo'ptimi? Dada, bering. Bo'pti, ehtiyot bo'ling. Yur, qani yur o'g'lim. Ha, o'zim. İyi, salam. Salam. İyi. Bugün açıl gelmişsin. Kaleysen de böylece. Özgeçen ise yaxşı. Kaley, görünüşüm yaktı mı? Yaktı, güzel, ala derece. Teşliyim, ne oldu? Açıl gelmişsin mi? Bugün özgeçen ise? Yerimi kuzet vardım. Ben hayat gitti. Şu bilen bir yıl kemiydi. Çünkü güzelleşip gittim degen, erken kuş görüşüm. Erkin bo'ldim. Demek, aytganlarim o'ylab ko'rdingmi? Ha, o'yladim. Pul kerak. Lekin biroz qo'rqayapman. Tanishlar ko'rib qolmasmikan? Nima uchun qo'rqasan? Boyvachalar
ko'proq pul to'lashadi. Agar akaxonlar qissorasi, seni tavsiya qilaman. Cho'ntaging pul ko'radi. Mayli. Nima bo'lsa bo'lsin. Roziman. Ana endi bu boshqa gap. Hali ko'rasan. Shunaqa ham boyib ketasan. Mayli. Erim bilib o'tiribdimi, to'g'rimi? Seni ham aytganlaringni bir qilib ko'raychi. Bu zo'r gap bo'ladi, ishon. Hali shunaqa zo'r bo'ladi. Faqatchi akaxonlar tunda ham olib qolishi mumkin-da, qaynanangga bironta bahona o'ylab topa olasanmi? Sen buni o'ylamagin. Bu meni ishim, meni muammoim. O'zim hammasini hal qilaman. Yaxshi. Voy, ishni boshlaylik bo'lmasam. Qancha hujjatli ishlarim bor. Ey. Doimo shunaqa go'zal bo'lib ochilib yurgan. Men ham endi bugundan boshlab qadrimni bildim, o'rtoqjon. Hali seni ortingda shunaqa ham ko'p pul ishlayman. Qarmoqqa tushding-da, oltin baliqcham. Haliyam oydekman. Yosh umrimni bunaqa o'tkazmasligim kerak. Bonuni gapi to'g'ri. Erim uzoqda. Men ham ayolman. Menga ham e'tibor, mehr kerak. Yoshlik ortga qaytmaydi. Davrimni surmasam bo'lmaydi. Ko'proq pul ishlab, mashina olaman. Boshqalardan nima kamim bor axir? Oye, nima deysan? Sizni buvim chaqiryaptilar, ovqat tayyorlar ekansiz. Yana ovqatmi? O'zi hozir ishdan charchab keldim. Bor ayt, hozir chiqaman, qilib beraman o'sha ovqatini. Hammasi jonimga tegdi. Faqat ovqat, ovqat ishdan boshqa narsani bilmaydi buni. Voy qizim. Shoshmay. Bu nima kiyinish, a? Sporo kiyimlarni kiysiz bo'lmaydimi? Mahalla ko'ydi, men qanday bosh ko'tarib yuraman, a? Ye. Ochiq-ochiq kiyinganingizni qarang. Nima qipti kiyinishimga, oyijon? Nima qipti? Bu moda. Endi bundan boshlab mana shunaqa kiyinaman. Keyin hech qanaqa ochiq soch chiqmas. Ko'chada hamma shunaqa kiyinib yuribdi-yu. Sizchi boshqalarni qo'yavering. Erli ayolsiz, o'zingizga qarab sporo kiyinishingiz kerak. Odamlarni ko'z zinosiga sababchi bo'lmang. Kelin. Oyjon, birinchidan vaqtim olyapsiz. Ikkinchidan ishga kech qolyapman. Ha, aytgancha, o'sha aytgan odamlaringiz gunohdan qo'rqsa, meni kiyinishimga qaramasin. Meni birovlar bilan nima ishim bor, a? O'zim uchun yashayman, o'zim uchun kiyinaman. O'zim pul topyapmanmi? Kerak bo'lsa o'zim uchun xarajat qilaman. Nima sizlarni tashab qo'ydimmi? Erizi ketganiga bir kun bo'lmasdan darrov bunaqa o'zgarmaganingizni qarang. Yaxshimi shu qilgan ishingiz? Nima? Tushunmadim. Siz nimalar deyapsiz? Gapingizni o'ylab gapiring. Men avval qanday bo'lsam, hozir ham shundayman. Haddingizdan oshmaysiz, kelin poshsha. Menga qarang, oyijon. Endi men ishga doim mana shunaqa ko'rinishda boraman. O'zimga qarab, kiyinib, o'zimga aro berib yuraman. Bo'ptimi? Hoy. Men sizga yaxshi bo'lsin deb gapiryapman. Qayodan ham gapirdim-a? Tilginam qursin. Gapirmasam bo'larkan. Voy,
Ha, dugona jon yo'l bo'lsin. Shoshib qayerga ketyapsan? Haligi mehmonxonaga ketayotgandim. Men maxsus mehmonxonaga chaqirishdi. Hozir mashina kelib qoladi. Demak, sen ikkinchi ishingga ketyapsan-a? Bozoring kundan-kunga yurishib ketyapti. A bu bor makr-xiyla sehrini ishga solyapsan shekilli-a? Bir pulni pulga ulay dedim-da, o'rtoqjon. Haligi va'day nima bo'ldi? Meni ham o'zing bilan olib bormoqchi eding-ku. Sen oldin bitta qarorga kelib olgin. Undan keyin o'ylab ko'ramiz. Bu ish juda ham nozik ish. U yerga borib olib, ering borlik esinga tushib qolsa, keyin nima bo'ladi? O'shaning uchun ham oldin o'zingni erkin qush kabi his qilgin. Keyin seni u yerga olib boraman. Bo'ladimi? Men allaqachon bir qarorga kelib bo'lganman. Erim ketgan bo'lsa, endi erkin qushman, xohlagan tarafimga uchaman. Vaqtinchalik albatta. Keyin yosh umrimni erimni kutib o'tkazish niyatim yo'q. Baribir bilmaydi-yu. Keyin sen aytgandek, mazza qilib davrimni surmoqchiman. Pul topaman, to'g'rimi? Mayli, seni ham boraman, lekin muloyim, shirin so'z bo'lishimiz kerak. Agar biz muloyim, shirin so'z bo'lsak, ular bizga ko'proq pul berishadi. Bo'ldi, xuddi aytganingdek qilaman. Ishxonada xotiroma, xo'jayindan biror narsa qilib, bahona qilib ruxsat olaman bir kunga. Qaytgancha toqqa ham chiqib kelishimiz mumkin. Bo'pti, faqat menga ham javob olgin, xo'p? Xo'p, yur, birga olamiz. Alo. Oye, assalomu alaykum. Oy, va alaykum assalom, Davron bolajonim. Yaxshi yuribsanmi? Yaxshi yetib oldingmi? Yaxshi joylashib oldingmi, bolajonim? Ha, oy, yaxshi, xotiraman. Yaxshi yetib keldim. Joylashib oldim. Oye, o'zingiz yaxshimisiz? Keliningiz, nevarangiz yaxshimi? Ha, bolajonim, hammamiz yaxshimiz. Kelinim ham yaxshi, nevaram ham yaxshi. Bizdan xavotir olmagin. Hammamiz yaxshi yuribmiz. O'zing qiynalmayapsanmi? Yo'q, oyi, hammasi yaxshi, joylashib oldim, xavotir olmang. Tez orada xudo xohlasa ishlab pul yuboraman, oyi. Voy, bolajonim, darrov pul yuborishni o'ylamagin. Xudoga shukr, mana kelin ishlab turibdi, pulimiz bor, hammasiga yetib turibdi. Sanchi bolajonim, ishlab topgan pullaringni tejab, tergab yiqqin. Mayda-chuyda narsalarga ishlatib yubormagin, bolajonim. Voy, bolajonim, biz ham seni rosa sog'indik. Hamisha duodaman, bolajonim, Xudoim o'zi panohida asrasin seni. Eson omon kelib olgin. Yaxshi ham siz borsiz, oyi. O'zingiz ehtiyot qiling. Mayli, oyi, men ishga chiqishim kerak edi. Xo'p. Bo'pti, bolajonim, ehtiyot qilgin sen ham o'zingni. Sog' bo'lgin. Jim bo'lib ketmagin, tez-tez qo'ng'iroq qilib turgin, xo'pmi, bolajonim? Xo'p, oyi, qo'ng'iroq qilib turaman. Xavotir olmang. O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, bo'ladi. Hammaga salom ayting. Mayli, bolajonim. Sog' bo'lgin. Xo'p. Masa qildik. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qo'rqib ketyapman. Erimga xiyonat qildim. Vijdonim qiynalyapti, o'rtoq. Uf. Bizdekilarda vijdon bo'lishi kerak emas. Bu bizga qarshi kurashishi mumkin. Bir marta yuvinsang,
Vicdanın özünge kaytip geledi. Keyin erinam uzoqda bo'lsa, qayerdan bilasan, balki u ham senga xiyonat qilib yurgandir. Rostdan ham hech narsa bo'lmaydi. Nima uchun qiyon yura bo'lmasang? Hech narsa bo'lmaydi. O'zicha erkaklarga umuman ishonch yo'q. Mana qara, bir kunda qancha pul topyapsan? 3 million. Chekkimasi? Xo'sh? Menga qara. Hammasi yaxshi bo'ladi. Oldingi ishimizdan ham ketmaymiz. Odamlar bizni halol pul topyapti deb o'ylashadi. Bu qani tezroq ketaylik, kecham bo'lib qoldi, uyga borishim kerak. Masumkamni olib olay. Mana bu bir kunlik ish haqqing. Agar aytganlarimni qilsang, undan ham yaxshiroq topasan. Keyin vijdonga keladigan bo'lsa, bu boshlanishda shunaqa bo'ladi. Keyin hammasi joyiga tushib ketadi. Ishla. Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Bu nima ahvoli? Qayerlarda yuribsiz shu mahalgacha? Telefonga ham javob bermaysiz. Haligi ayjon, telefonim quvvati tugab qoldi. Ishxonamizda bir dugonamni topib qochib, shifoxonaga olib borib qo'ydim. Boshqa bunaqa kechirmang. Siz o'g'limni or-nomusisiz. Buni hech qachon esingizdan chiqarmang. Kiring, damingizni oling. Yaxshi dam oling, oy. Endi ortga qaytish yo'q. Tubanlikka botib oldim. Menga azob berayotgan vijdonimmi yoki qo'rquv? Nahotki men ham pul uchun tanamni sotdim. Endi nima qilaman? Qaysi yo'ldan boray? Bir kunda anchagina pul ishladim. Nima bo'lsa bo'lsin. Bilganimdan qolmayman. Ketdik orta? Ketdik. Narsalaringni ortdik. Hech narsa esdan chiqmadi. Xo'bbo do'stim. Shuna qilib keldim degan? Ha. Keldim. Ko'rishmaganimizga 1 yil bo'pti, lekin rosa zerikdim. O'rning bilindi. Rostdan sog'indim lekin boru. Do'stim. Ayniqsa dam olishlarimizni. Ha, bu yerda ham ha? Dam olgandirsan? Yo'q. Ha, jononlar bilan ha? Yo'q. Menga qara. Bugun bir dam olsa uchun nima deysan ha? Yo'q. Do'stim. O'zi hozirgina uchib kelgan bo'lsang. Uydagilaringga nima deysan? Uydagilar meni kelganimni bilishmaydi.
koyun. Fakat sen yetken mi kolas? Bir uzun kiri barıp hayran kaldırayım dedim. Üydekiler gitmedim dedi. Gitmedim. Bu oldu. Onda ki, bir yerde barırsan. Onda çınarlı. Ne diyorsun ha? Masa bir damal aldın ha? Bir damal aldık. Yerde barırım ama yüge. Haligi kurulu kağların barı değil mi? Şunları yan gaplaş. Bu oldu, bu oldu. Hazırdı. Bir damal aldık. Alo. Bonu. Va aleyküm assalom. Qalaysan? Yaxshimisan? Ha, bugün bir dam olmoqchi edik. Bir dostum kelgandi. Ha, uzoq safardan kelgandi, charchab kelgan. Shunga bir dam olaylik deyotgandi. Menga qara, Bonu. Ana bir yangi dugonam bor deyotganding. O'sha dugoningni ham olib kelsang yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'lmasa biz tayyorgarlik qilib qo'yamiz. Sen ham o'sha dugoning bilan birga. Manzilni bilasan-a? Bo'ldi, bo'ldi. Ko'rishamiz unda. Bo'pti, Bonu. O'zingni ehtiyot qil. Bo'ldi, do'stim. Juda yaxshi bo'ldi. Bugun men eriyman. Oho! Ha, işlerin yokuşadın mı değil mi Andros'a? Ha, yamanmaz, yakışı. Ha, yakışı. İşlerin yokuşadığında kursanmaz dostum. Rahmat. Bugün ben iyiyim. Ha, iyiyim de. Şüphet geçe, fakat mayırken ben ki. Ver oturaylık ya. Kanım. Ya, toxtab dur. Ha? Buna kadar iştenem kaydı var diyor. Koy şu bugün barmayalım. Nime kadar ayağım tortmayalım. Menga qara, shu ishxonada haydasa haydar, buni maoshi nima bo'lardi? O'sha kunga yigit bor-u, seni so'rayapti. Seni yoqtirib qopti. Yaxshigina pul berar ekan. Agar biz hozir bormasak, o'rnimizga boshqalar boradi. Qaynonamga nima deyman? Buni ustiga kech kelishimni erimga aytib qo'ysa-chi? Ey, ering ana dunyoni chekkasida bo'lsa, bir yildan beri bahona o'ylab topa olmadingmi shu eringa? Menga qara, o'sha aytgan odam menga yaxshi beradimi? Yaxshigina pul beradi. Mayli, yur, boramiz. Yur, tezroq. Ey, do'stam. Muzlab keldingda. Ha. Qalay endi uyoqlar? Zo'r. Birikta yaxshi joylarni topib qo'ydim. Xudo xolasa bir borib aylanib kelamiz. Ishlaring o'xshadi, mish qilib. Yaxshi, yomon emas. Irigaringga qaraganda o'xshagan. Qanilasan-u. Aro qizlaringga qo'ng'iroq qil, tezroq kelsin. Boya qo'ng'iroq qildim-ku, kelyapmiz deyishgandi. Qanaqchi? Hozir. Alo. Bonu, kelyapsizlarmi? Ha, kelib qoldinglarmi? Bo'ldi, bo'ldi, shu yerda o'tiribmiz. Intizorlik bilan kutyapmiz. Bo'pti. Mana, kelib qolishibdi. Shu quruliq oluvchi olamiz. Ularni ko'rsang, chiroyidan hayratda qolasan. Shunaqa jamoa. Kesin ko'ramiz. Qani, kel. Atkala, nima qilasan? Xardan kelin nozlanib, xo'p. Qolganini o'zi. Salom hammaga. Yaxshimisizlar? Dugonamning ismi Laylo. Laylo. Sen? Dadası. Davran. Davran. Şulas. Davran.
Öldüremem. Davran, uzayını bas. Davran. Hey. Davran. Yaşas, ya hakkı yoksun hepsi mi? Davran, uzayını bas. Bak da! Öldüremem iflas. Davran.